Hurmatli kuzatuvchilarimiz, oyisi necha yosh qizingiz? Daris klinikasi. 8 yosh qizdan chiqayotgan tirik ostritsalarmi? Tirik ostritsalar. Mana. Ko'rinyaptimi? Yo'q, mana mana. Ko'ryapsizlar, ana tepalarda ham mana yuribdi. Oyisi qorin og'rig'i bilan keldinglarmi sizlar? Birinchi kun bo'ladi. Birinchi kun. Endi mana bugun boshlashdi. Oyisi mana ko'ryapsiz, o'zi uyda ham chiqyotdi, deyotdingiz mana. Ilonchalari. Rosa aktiv. Mana mana. Qorin og'rig'i, tish g'ijirlatish, so'lak oqishlarni beradi. So'lak oqadi.